harakatlanish xavfsizligi bu hayotni asrash demakdir albatta bu jarayonda bolalarimiz ham ba'zan piyoda ba'zan yo'lovchi sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanishadi aytish joizki yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda bolalar o'rtasida profilaktik tadbirlarni olib borish muhim ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xizmati hamda tomosha bolalar musiqiy teatr studiyasi bilan hamkorlikda tayyorlangan chorraha spektakli ham aynan shu maqsadda sahnalashtirilgan maxsus rejaga asos dastlabki bosqichda namangan andijon va farg'ona viloyatlarida namoyish etildi namangan shahridagi afsonalar vodiysida joylashgan amfiteatrdagi spektakl namoyishida 2000 nafar bolajonlar qamrab olindi andijon shahridagi ekopark istirohat bog'ida farg'ona shahridagi teatr san'at saroyida ham spektakl namoyishi bo'lib o'tdi ushbu tadbirni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad yo'l harakati ishtirokchilarini yo'llarda xavfsiz harakatlanishlarini harakatlanish madaniyatiga rioya qilish bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olishda birlashishga chaqiradi spektakl musiqali va badiiy sahna ko'rinishlari bilan bolajonlarga ko'tarinki ruh bag'ishlab ularga yozgi ta'til davrida yo'llarda xavfsiz harakatlanishlari uchun ko'nikmalar hosil qildi shuningdek chorraha piyoda harakatda yo'l chiroq oy sayyorasi yo'l patrul xizmati robot va yangi yo'llarda nomli spektakl uchun maxsus yaratilgan qo'shiqlar hamda bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olishda birlashaylik nomli videorolik tomoshabinlar tomonidan katta olqishlarga sabab bo'ldi hozirda tadbir tashkilotchilari tomonidan mazkur spektaklni barcha hududlarda keng namoyishi rejalashtirilmoqda